assalomu alaykum hurmatli talabalar tilshunoslik va sotsiologiya fanidan navbatdagi maruza mashg'ulotini boshlaymiz bugungi mavzumiz tilshunoslik va semiotika til va kommunikatsiya deb nomlanadi bugungi darsimiz ma'ruzamiz rejalari bilan tanishamiz birinchi tilshunoslik va semiotika belgilar tasnifi ikkinchi til bilan boshqa belgilar tizimining o'xshash va farqli jihatlari uchinchi til va kommunikatsiya ijtimoiy kommunikativ tizim hamda to'rtinchi interferensiya milliy til adabiy til sheva va hokazo <coughs> til kishilar o'rtasidagi eng muhim aloqa vositasidir u obyektiv borliqdagi ma'lum voqea hodisa haqida axborot tashuvchi asosiy vositalardan biri hisoblanadi bunday axborot tashishning boshqa yo'llari ham borligi ma'lum bo'ldi masalan yo'l harakatidan ma'lumot beruvchi vositalar yo'ldan o'tish o'tmaslik xabarini beruvchi vositalar va a bu jihatdan til ham axborot berish uchun xizmat qiladigan yuqordagi qi vositalar sirasiga kiradi ularning hammasi uchun umumiy narsa avvalo o'z haqida shu bilan birga borliqdagi ma'lum narsa hodisalar haqida ma'lumot berishdir bunday vositalar esa belgilar deb nomlanadi xo'sh belgi o'zi bu nima belgi moddiy hissiy ravishda idrok etiladigan predmet voqea yoki harakatdir bu harakat bilishda ko'rsatmalar ishoralar sifatida yoki boshqa predmet xususiyat munosabatlarda namoyon bo'ladi belgi tushunchasi falsafa mantiq tilshunoslik psixologiya sotsiologiyada tahlil qilinadi ya'ni inson faoliyatini tadqiq qilish bilan bog'liq bo'lgan hamma fanlarda muhim o'rin tutadi antik faylasuflar bilishda belgilarning roliga katta e'tibor bergan edilar inson o'zini qurshab turgan olamni bilish jarayonida olam unsurlarini obrazlar orqali ongida aks ettiradi va bu ongda aks etgan olam unsurlari belgi orqali ifodalanadi sotsial axborotning har qanday moddiy ifodalovchilari esa belgi hisoblanadi tilning belgilar sistemasi ekani uning asosiy xususiyati va universal tomonidir o'n to'qqizinchi asr oxiriga qadar belgi nazariyasi bilan asosan faylosuflar shug'ullandilar faqat o'n to'qqizinchi asr oxiridan boshlab bu masala ruhshunoslarning ham diqqatini jalb etib kelmoqda belgi haqidagi falsafiy nazariya o'zining <coughs> uzoq tarixga ega qadimgi ellilar narsaning mohiyati va ularning nomlanishi yuzasidan ilmiy bahslardayoq yashirin holda belgi tushunchasiga asoslangandilar hozirgi kunda belgilar sistemasini o'rganuvchi alohida fan simmiotika maydonga keldi belgilar sistema sifatida til e'tirof etiladi demak u ham simiotikaning tarkibiy qismi sifatida qaralishi va simiotikaning boshqa qismlari bilan uzviy aloqada o'rganilishi lozim simiotika izohli lug'atlarda shunday izohlanadi belgilar haqidagi ta'lumot semiologiya, ya'ni birinchi axborot ma'lumotlarni saqlash va uzatish uchun xizmat qiladigan belgilar va belgi tizimlarining umumiy xususiyatlarini o'rganadigan fan sohasi ma'nosida ikkinchidan u yoki bu obyektning turli ma'nodagi simiotika nuqtai nazaridan o'rganiladigan tizimi masalan muayyan film yoki badiiy asar semiotikasi muayyan xalqdagi muomala murojaat semiotikasi va boshqalar lingvistik semiotikadagi asosiy tushuncha lisoniy belgi u muayyan mantnlardagi va muomala vaziyatlardagi shakl va mazmunning dialektik birligi sifatida namoyon bo'ladi belgi o'zi shart ravishda aloqador bo'lgan narsa haqida muayyan jamiyat vakillariga xabar beradi belgilarning eng muhim va murakkab tomoni tilshunoslik o'rganadigan til hisoblanadi <coughs> lingvistik belgilar boshqa belgilar sistemasi masalan morze lifbosi musiqa ijrolari mimika imosharalar yorug'lik va tovush signallari muayyan umumiylikka egadir ular quyidagi tomonlari bilan umumiylik hosil qiladi birinchi hammasi ma'lum axborot tashiydi ikkinchidan hammasi sotsial hodisa chunki ular jamiyatga xizmat qilish uchun jamiyat tomonidan yaratilgan hammasi moddiylikka ega lekin bu moddiylik turlicha ko'rinishga ega bo'lishi mumkin ya'ni yorug'lik to'lqini tovush to'lqini grafik tasvir va shaklida keyingisi hammasi obyektiv barliqni ifodalaydi bu ham mana shu ikki tomon tamam, ya'ni lingvistik belgilar hamda boshqa belgilar sistemasining umumiy tomonlaridan hisoblanadi o'z navbatida lingvistik belgilar bilan boshqa belgilar sistemasi o'rtasida yuqoridagi kabi umumiy jihatlardan tashqari qator farqli tomonlar ham mavjud ular quyidagilardan iborat birinchi til kishilar o'rtasida eng muhim aloqa vositasi sanalib u umuminsoniy xususiyatga ega barcha kishilar o'zining turli xil faoliyat doirasida lingvistik belgilar vositasida o'z fikrini bayon qiladi boshqa turdagi belgilar esa bu jihatdan ma'lum guruh doirasida chegaralangani bilan farqlanadi ikkinchidan lingvistik belgi har qanday axborotni insonning ichki kechinmalarini chegaralanmagan holda ifodalash boshqa belgilar esa chegaralangan axborotni ifodalash imkoniga ega masalan musiqa insonning ichki kechinmalarini hissiyotlarni ifodalashi mumkin lekin u tushuncha va hukmlarni ifodalay olmaydi uchinchidan lingvistik belgi kishilarning obyektiv olam haqidagi bilimlarni boshqalarga uzatish vazifasini bajarish bilan birga so'zlovchining mazkur axborotga munosabatini ayni paytda tinglovchiga ta'sir qilish vazifasini ham bajaradi bu jihatdan boshqa belgilash sistemasi faqat axborot berish imo ishoralar, imoishoralar mo'rzealibosi kabi yoki tinglovchiga ta'sir qilish vazifasini bajaradi to'rtinchidan lingvistik belgilardan boshqa barcha belgilar sistemasi insonning sun'iy ijod mahsulidir ular ma'lum guruhning kelishuvi yo'li bilan sun'iy ravishda yaratiladi lingvistik belgilar esa jamiyatning u yoki bu a'zosi ixtiyoriga bog'liq bo'lmagan holda rivojlanadi har bir yangi avlod shu jamiyatning tarixiy tarkib topgan va uzluksiz rivojlanishda bo'lgan tilni o'zlashtiradi keyingi avlodga yetkazadi lingvistik belgining e, yana eng muhim belgisi uning diskretligi ketma ket joylashuvi va erkinligidir boshqa belgilar sistemasi esa bunday xususiyatlarga ega emas lingvistik belgilar inson kommunikativ faoliyatining asosini tashkil qiladi boshqa barcha belgilar sistemasi kommunikatsiya jarayonida tovushlar yordamida ifodalanayotgan axborotga qo'shimcha axborotni bildirish yoki tovush nutqiga yordamchilik qilish vazifasini o'taydi kishilar o'z nutqiy faoliyatida tez tez qo'llab turadigan mimika va turli xil imo imosharalar ham nutqni kuzatib boruvchi qo'shimcha vositalar sanaladi ba'zi o'rinlarda qisman uning o'rnini bosishi mumkin endi biz ijtimoiy kommunikativ tizim haqida suhbatlashamiz ijtimoiy kommunikativ tizim muayyan lisoniy hamjamiyatda qo'llaniladigan funksional jihatdan bir birini to'ldiradigan o'zaro aloqada bo'lgan kodlar yoki subkodlar majmuidir bular ijtimoiy kommunikativ tizimni tashkil qiladi bu yerda endi funksional jihatdan to'ldirish birikmasiga ham e'tibor qaratish lozim bo'ladi funksional jihatdan to'ldirish ijtimoiy kommunikativ tizimni tashkil qiladigan kodlar va subkodlardan har biri o'zining funksiyasiga ayni paytda ular funksiyasiga ko'ra bir birini to'ldiradi egaligini bildiradi masalan adabiy tilning ilmiy rasmiy publitsistik badiiy va hokazo uslublari o'ziga xos maxsus vazifalarga ega bo'lishi bilan birga funksional jihatdan bir birini to'ldirib jamiyatning kommunikativ ehtiyoji va muloqotning barcha sohalariga xizmat qiluvchi tizimni tashkil qiladi har bir ham jamiyatda muayyan muloqot vositalari til dialekt jargon va tilning uslubiy ko'rinishlaridan foydalaniladi har qanday muloqot vositasini kod deb atash mumkin demak kod kod muloqot vositasi bo'lib u tabiiy tillar masalan o'zbek rus ingliz nemis vahkazo hamda sun'iy tillar endi bu sun'iy tillarga disperanti yoki zamonaviy mashina tillari mors alifbosi turli signallar va boshqalarni o'z ichiga oladi tilshunoslikda kod deganda lisoniy shakllar til hududiy yoki ijtimoiy dialekt shaharkoni esa tushuniladi kod termini bilan bir qatorda subkod termini ham ishlatilish holatlarini kuzatishimiz mumkin masalan hozirgi o'zbek milliy tilning subkodlari bu adabiy til hududiy dialektlar ijtimoiy jargonlar shahar konesi hisoblanadi subkodlar ham o'z navbatida turlarga bo'linib taribga quyi darajadagi subkodlarni kiritishi mumkin masalan rus adabiy tili milliy tilga nisbatan subkod bo'lgan holda ikki turga kodlashgan va so'zlashuv turlariga ajratiladi bulardan har biri o'ziga yarasha vazifalariga ko'ra bir biridan farqlanadi kodlashgan til nutqning adabiy shaklida so'zlashuv tili esa nutqning kundalik og'zaki shaklida qo'llaniladi o'z navbatida kodlashgan adabiy til ilmiy rasmiy publitsistik badi usularga bo'linadi bunga o'xshash holat so'zlashuv tilda ham kuzatilishi mumkin inson faoliyatining turli sohalarida ishlab chiqarish ta'lim ilm fan tijorat maishiy turmush va boshqalarga muvofiq til agar ko'p tilli jamiyat haqida gap borayotgan bo'lsa u holda tillar qo'llashning turli sohalari ajratiladi til qo'llash sohasi so'zlashuvchilarning muayyan til vositalari va ularning bir biri bilan birikuv qoidalarni tanlab olib amalga oshishini qondiradigan bir xil kommunikativ ehtiyojlarni xarakterlaydigan til tashqarisidagi muhit hisoblanadi biz yana til vositalarini va ularni bir biri bilan birikuv qoidalarini tanlab olish natijasida inson faoliyatining muayyan sohasi bilan ma'lum lisoniy kodga bog'liq holda ko'proq yoki kamroq barqaror bo'lgan an'ana shakllanadi biz shu <mimers> bilan birga bugungi darsimizda adabiy til dialekt sleng argo jargon kabi atamalarga ham to'xtalib o'tamiz adabiy til standart til deb ham aytiladi umumxalq tilining ishlangan sayqal berilgan grammatik qonun qoidalariga rioya qilinadigan ma'lum me'yorga solingan umummajburiy va qonuniy to'g'ri qo'llanadigan xalqning turli madaniy ehtiyojlarga xizmat qiluvchi tiliga aytiladi dialekt biz bu dialekt termini ko'p uchratamiz tarixan dialektlar kishilarning bir biridan uzoqda bo'lishi bir birlari bilan muloqot qilishga xalaqit qiladigan turli masofalarda joylashishi natijasida shakllangan tabiiyki bir biridan uzoqda shuningdek qilimi har xil bo'lgan hududlarda yashaydigan kishilarning turli ehtiyojlari va tevarak atrofidagi endemik ya'ni turfa hodisalar nomlashni talab qiladi xo'sh sotsialik bu yerda yana sleng atamasiga to'xtalishga to'g'ri keladi sleng ijtimoiy guruhlarning og'zaki nutqda qo'llaniladigan emotsional ekspressiv bo'yoqqa ega bo'lgan so'z va iboralar slenglar ko'proq yoshlarning nutqida uchraydi masalan olmaxon deganda o'zini o'ylaydigan nozlanadigan odam g'isht xunuk sindirdi lol qoldirdi va hokazo sling jonli harakatdagi til shakli bo'lib u mamlakat va jamiyat hayotidagi har qanday o'zgarishdan ta'sirlanadi sling qo'llanish doirasiga ko'ra hammaga ma'lum va barcha tomondan qo'llanuvchi umumiy sileng hamda xususiy silenglarga ajraladi jargon bu biror ijtimoiy guruh vakillarining o'z nutqi bilan ko'pchilikdan ajralib turish maqsadida o'zicha mazmun berib ishlatadigan so'z va iboralari masalan ichuvchilar nutqiga xos bo'lgan oq so'zi aroq ma'nosini qizil so'zi vino ma'nosini anglatadi shuningdek ko'k ko'kat so'zlari bu aqsh dollari ma'nosida yoki dodasi biron narsaning zo'ri ko'proq bozorchilarning nutqida qo'llaniladi xo'sh argo jargondan qay darajada farq qiladi argo bu jargondan farqli o'laroq biron ijtimoiy guruh tomonidan boshqalar uchun atayin tushunarsiz qilib qo'llaniladigan u yoki bu darajadagi yashirin yasama til masalan giyohvandlar argosida dori giyohvand modda ma'nosida ishlatiladi Argolar jargonga nisbatan o'zining yashirinlik xususiyati bilan ham ajralib turadi shuning uchun ular ko'proq jamiyatning yashirin tavaqalari hisoblangan josuslar jinoyatchilar o'g'rilar giyohvandlar va nutqida uchraydi endi sotsialikt atamasiga to'xtalamiz sotsialikt umumiy ijtimoiy xususiyatlarga ko'ra birlashgan ayrim guruhlarning lisoniy ehtiyojlarini qondirish uchun nutq amaliyotda ishlab chiqilgan til shakli standart tildan farqli o'laroq sotsialikda ba'zi o'rinlarda chetga chiqish mumkin til ham xuddi tashqi ko'rinish singari sinflar haqida guvohlik beradi sotsialikt verbal nutq xulq va ijtimoiy ahvolning muvofiqligini ifodalaydi sotsiallik termini lingvistikada yigirmanchi asrning ikkinchi yarmida paydo bo'lgan u sotsio jamiyatga bo'lgan munosabat va dialekt so'zlaridan tashkil topgan bo'lib rus tilidagi sotsialniy dialekt ya'ni ijtimoiy dialekt birikmasining qisqargan shaklidir inter endi biz interferensiya tushunchasiga to'xtalamiz interferensiya bu o'zi ikki ma'noda qo'llaniladi keng ma'noda ikki tillik sharoitda til sistemalarining o'zaro ta'sirini ikki tilli shaxslar nutqida u yoki bu til me'yorining buzilishini ifodalaydi tor ma'noda esa ikki tilli shaxsning og'zaki va yozma nutqida ona tili ta'sirida ikkinchi til me'yorlarining buzilishini anglatadi umuman ikki tilni biladigan shaxsning bir tilning ikkinchi tilga bo'lgan ko'rsatgan har qanday ta'siri va bu ta'sirning natijasi interferensiya deyiladi odatda interferensiya deganda faqat nazorat qilib bo'lmaydigan jarayonlar tushuniladi ongli ravishdagi o'zlashmalar esa unga taalluqli bo'lmaydi interferensiyaning yo'nalishlari turlicha bo'lishi mumkin ona tilining ikkinchi tilga interferensiyasi ko'proq kuzatiladi biroq ikkinchi til asosiy tilga aylanganda u ham ona tiliga ta'sir ko'rsatishi mumkin masalan o'zbek bolasi ruslar yashovchi hududga ko'chib boradi va rus maktabida o'qiy boshlaydi asta sekin rus tili uning ona tiliga ta'sir qila boshlaydi va u ko'proq rus tiligada gapira boshlaydi masalan uning nutqida mam ujin qilamizmi понеdelьник kuni fizkultura bor yoki ko'p yillar davomida chet elda muhojir bo'lib yashagan o'zbeklarni nusida ham bu ta'sirni ko'rish mumkin masalan hammasi okay bo'ladi o oh yes zo'r bo'ldi kabi interferensiya lisoniy aloqalar nazariyasida markaziy tushunchalardan biri hisoblanadi u til darajasiga muvofiq ravishda quyidagi ko'rinishlarda namoyon bo'ladi ya'ni fonetik grammatik sintaktik hamda leksik semantik fonetik intervensiya ikki tilli shaxs nutqida aloqadagi tillarning fonetik tizimidagi o'zaro ta'sir hodisasi hisoblanadi hamda talaffuzdagi aksentda namoyon bo'ladi masalan koreyslarning o'zbekcha nutqida r va londohlarin farqlanmasligi ya'ni ular karavat kalavat marta malta zundoshining j ya'ni zuhra juhra zo'r jo'r kabi Fon fundoshining p deb talaffuz qilinishi hafta hafta fasl fasl yoki ruslarning o'zbekcha nutqida qning k ki. qiz kiz qara, kara g'ining g tog' tog og'rimoq og'rimoq tə, kabi talaffuz qilishdan iborat ikkinchi grammatik interferensiya bu ikki tilli shaxs nutqida ona tili grammatik tuzilishining ta'siri bu kelishiklarni qorishtirish uyga boradi uyda boradi yoki fe'l zamonlarni nomuvofiq qo'llash ertaga keldi kabi son plus ot lar qolipini qo'llash ikki kishilar kabi sintaktik interferensiya esa ikki tilli shaxs nutqida ona tili sintaks ta'sirida sintaktik qoidalarning buzilishi u biznikiga kecha keldi deyishni o'rniga keldi u biznikiga kecha ki kabi qo'llashlar bunga misol bo'la oladi leksik semantik interferensiya esa aloqadagi tillarning leksik semantik darajadagi o'zaro ta'siri so'zdagi ma'nolar farqliligi natijasida ikki til shaxs nutqida me'yorlarning buzilishi so'zlarning bog'lanishidagi buzilish parafaziya ya'ni nutqda biron so'zni boshqa so'z o'rnida noto'g'ri qo'llash kabi masalan dugonam uylandi og'aynim turmushga chiqdi kabi xullas interferensiya individlarga xos hodisa hisoblanadi lekin ommaviy ikkitillik holatlarida bir turdagi interferension jarayonlar ko'pchilikning nutqini tavsiflashni ham mumkin masalan sobiq sho'ralar davrida rus tili ommaviy ravishda turli til egalarining nutqiga ta'sir ko'rsatgan bugungi mavzumiz ma'ruza mashg'ulotimiz mana shulardan iborat keyingi darslarda uchrashguncha xayr e'tiboringiz uchun rahmat